Assalomu alaykum. Assalom. Ading kim? Marina. Nima ishlatasan? Model. Neda? Urganchda. Necha so'm pul topasan? Ey, otning qo'yavering. O'zing necha so'mga tushasan yaxshi bo'lguncha? 1 million. 1 million so'mga tushasan. Сколько? 1 million. Bu ko'p pul. Bu rubrikamizni ko'rmading aka? Ava. Tayyormisan? Ava. Boshladik. Bu narsani ishlatib ko'rganmisan? Manimcha, ishlatib ko'rganman. Kunda necha marta ishlatasan? 5-6 marta ishlataman deb o'ylayman. Nerda ishlatasan? Uyda. Yana? Bo'ldi, uyda ishlataman deb o'ylayman. Kim o'rgatgan bu narsani ishlatishni? Opam. Подписчик laringga tavsiya etib bilasanmi? Manimcha, ava. Qani reklama qilib bergan shuni? Zo'r narsa. O'zim ishlatib ko'rganman. Men yomon narsani tavsiya etmayman, shuning uchun. С уверенностью можете. Bu bilan nima qo'shib ishlatgan yaxshi bo'ladi? Salat. Bu vajni baholash sana topshirilganda necha so'm aytib qo'ygan bo'ladi? Salatda ishlatiladigan bo'lsa, manimcha, uncha qimmat deb o'ylayman. Где-то 100 000 so'm. Bu narsadan kimlar ko'proq foydalanadi? Bolalarmi, qizlarmi? Qizlar deb o'ylayman. Bu narsani qaysi chiqqaning bilan bo'lishib ishlatgan bo'ladi? Sabrina. Sabrina bilan bo'lishib ishlatgan bo'ladi, ikkiga Ava. bo'lib, ha? Ava. Hozirgi sovuqdan ichib ketadi deb o'ylaysan bu narsani? Yaxshi ketadi deb o'ylayman, manimcha. Yoningda olib yurish yaxshimi bu narsani? Yo'q. Yo'qdan kerak yo'q qani ko'chaga? Yo'q. O'rganib qolganmisan bu narsaga? Manimcha, havo. Shu narsani ishlatmay yurib bilasanmi? Yo'q. To'ppa to'g'ri ishlatib yur. Uydagilar bilan bu narsani ishlatishmi? Ava. Men uydagilardan hech nima gizlamayman. Bu bilan nima ichgan yaxshi? Sharob, viski, без газ, choy. Viski bilan ketadi, ha? Asa tayyormisan? Ava. Rasm ko'rmaga? Sabrina so'kmaymi? Manimcha, yo'q deb o'ylayman. Bir. Ikki, uch, aylantirib beradi. Salat bilan ketadi vaj. Esa hurmatli do'stlar, profilimizga obuna bo'lasizlar, like, kommentariy yozmaysizlar. Keyin xudo xohlasa keyingi sonlarni kutib qolasizlar. Keyingi sonda kim bo'lsa mehmonimiz, marinalik ishlaringiz bor bo'lsa, ya'ni modellik ishlaringiz bor bo'lsa, Marinani shaxsan profilini yozishingiz mumkin. 1 million so'mdan videolar tushib beradi. Men rahmat. Sog' salomat bo'linglar, yaxshi ko'ramiz, от души.